Газдан суюқликка. Бу тариф билан биз Узбекистан GTL ҳақда мулоҳиза юрита бошладик. Таъкидлаш жоиз, бу турдаги юқори технологик заводлар ўзи дунёда жуда ҳам саноқли ва мана шундай корхонанинг Ўзбекистонда ҳам пайдо бўлиши биз учун фахрли албатта. Ўзбекистон Республикаси Президенти Шавкат Мирзиёев 2016-йил 29-декабрда Шортан газ-химиё комплексининг тозаланган метан негизида суюқ синтетик ёқилғи ишлаб чиқариш инвестиция лоиҳасини амалга оширишга доир қўшимча чора-тадбирлар тўғрисидаги qarorni imzolagan edi. Yangi O'zbekiston bilan tengdosh, yelkadosh bo'lgan ushbu loyiha doirasidagi ishlar nihoyat yakuniga yetib boryapti. Tabiiy gazni qayta ishlovchi quvvatlarni kengaytirish, uglevodorod xomashyosi importini qisqartirish, ichki bozorning sifatli va ekologik toza yonilg'iga bo'lgan talabini qondirish, yerosti boyliklaridan unumli foydalanish maqsadida barpo etilayotgan zavodning qurilishi hal qiluvchi bosqichga kirdi. Eslatib o'tamiz, bu yerda eng zamonaviy markadagi aviakerosin, dizel yoqilg'isi, yonilg'ilar va neft suyultirilgan gaz ishlab chiqariladi. Dunyo uchun murakkab va sinovli kechgan koronavirus pandemiyasi sharoitida butun dunyodagi bu sharoitda e'tibor qiling, bunyod etilayotgan bu kabi yangi sanoat giganti, yangi O'zbekistonning chinakam iqtisodiy salohiyati, o'lmas bunyodkorlik g'oyasi va yorqin istiqboldan so'z ochadi. Navbatdagi sharhimiz ushbu betakror sanoat mo'jizasi haqida. Hozir biz transport, qishloq xo'jaligi, neft va kimyo kabi eng muhim sanoat tarmoqlarining o'sish nuqtasida turibmiz. Bu o'sish GTL texnologiyasiga asoslangan dunyodagi eng gigant zavod bo'lish kutilayotgan O'zbekiston GTL loyihasi bilan bevosita bog'liq. Hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu mega loyihadan bir kunda 37 ming barrel sintetik yoqilg'i ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Agar biz tasavvur qilishimiz uchun aytadigan bo'lsak, bir barrel uchun bir metal idish kerak bo'ladi va bir kunda 37 ming metal idish sig'imidagi sintetik yoqilg'i ishlab chiqarish imkoniyatini beradi ushbu zavod va eng asosiy jihati bir yilda 1 milliard dollarlik uglevodorod mahsulotlarini importini iqtisod qilish imkoniyatini tuhfa etadi. Mana shunday yirik loyiha bilan bugun yaqindan tanishamiz. Zavod ishga tushgandan keyin buni har bir fuqaro his qiladi deb o'ylayman. Bu imoratni qurishim har qanday davlatda, har qanday yurtboshining qo'lidan kelavermaydi. Buning uchun jasorat kerak, ishonch kerak. Mana bu katta ishonch. Qani agar men hozir yosh bo'lsam-da, shu zavodga ishga kirsam-da ishlasam. Mana shu menda juda kuchli bir motivatsiya uyg'otadi. Shuni rasmini o'zi men. Sintetik mahsulotlarimiz hammasi Yevro 6 standartlariga to'laqonli javob bera oladi. Buning ostida iqtisodiy samaradorligining hech bir cheki yo'qda. Cheki hisob kitobi yo'q. Xudoyim bu yangi O'zbekiston uchun uzoq yillar xizmat qilsin. Biz kabi yoshlar uchun eng katta ahamiyati tajriba bo'ladi. Bu dunyo masshtabidagi tajriba desa ham bo'ladi. Dada deydi, shunday kunlar keladiki deydi. Bizni mutaxassislarimiz chet elga borib shunday zavodlar qurib beradi kerak bo'lsa. Butun dunyoda ish to'xtagan bir vaqtda zavodni vaqtida ishga tushirishga harakat qilishdi. Bu katta jasorat. Kun qizir deydi hozir. Kun qizir bu 50 gradusdan past emas bu cho'llarda ob-havo. Bu yerda ishlashni ham o'zi bo'lmaydi. Soyib. Men yaqinda GTL zavodida bo'ldim. Zavodga borib, to'g'risi hayron qoldim. Mana buni bunyodkorlik ishi desa bo'ladi. yil oxirigacha zavod to'liq ishga tushib, O'zbekistonning iqtisodiyotini mustahkamlaydigan katta sanoat korxonasiga aylanadi.
Uzbekistan JTL yangi O'zbekiston sanoatining strategik ahamiyatga ega bo'lgan gigant loyihasi. Neft-gaz tarmog'ida mana shunday mega loyihaning ro'yobga chiqishi sohaning global trendlarga muvofiq rivojlanishini anglatadi. Ta'kidlash muhim, jahon energetika tarmog'idagi eng yirik loyihaga 2016-yil 29-dekabrdagi Shortan gaz kimyo kompleksining tozalangan metan negizida suyuq sintetik yoqilg'i ishlab chiqarish investitsiya loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori start berilgan edi. O'zbekiston rahbari bu ulkan loyihaning tashabbuskori sifatida unga bo'lgan e'tiborini bir zum bo'lsa-da susaytirmadi. Davlatimiz rahbari o'tgan yillar mobaynida bu yerga bir necha bor tashrif buyurdi. O'zgarish va yangilanishlarni ko'zdan kechirib, mutasaddilarga muhim topshiriqlar berdi. There were few challenges in this project. Mazkur sanoat majmuasi JTL loyihalari orasida eng ulkan. So'nggi avlod liniyalari, jahon tajribasi va ekologik sof texnologiyalar aynan shu yerda jamlangan. Tabiatning chiqindilar bilan ifloslanishiga yo'l qo'yilmagan holda ekologik sof muhit saqlab qolinadi. Mamlakat prezidenti zavod qurilayotgan maydonga bir necha bor tashrif buyurdi. Davlat bu loyiha hayotga tatbiq etilishi uchun jarayonni diqqat markazida ushlab turibdi. Bizni qo'llab-quvvatlab yuzaga kelayotgan har qanday masala va muammoni hal etishga tayyor. Chunki bu mamlakat uchun ulkan iqtisodiy istiqbollarni belgilaydigan yirik zavod. Quvvatning faoliyati yo'lga qo'yilgach, sanoat va qishloq xo'jaligi uchun barcha zarur yoqilg'i turlari ishlab chiqariladi va tabiiyki, mamlakatning iqtisodiy rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Zero bu tashabbus ortida yangicha tafakkur, texnologiyalar, yangi istiqbol va eksportning yangi imkoniyatlari mujassam. Ustunligi ham shunda, dunyoda bu kabi ulkan quvvatni ishga tushirish orqali qisqa fursat ichida aql bovar qilmas darajada iqtisodiy yuksalishga erishgan mamlakatlar ko'p. Ishonchim komilki, davlatning bunday qo'llab-quvvatlashi bilan biz muvaffaqiyatning yangi cho'qqisiga erishamiz. Bir narsani e'tirof etib o'tish kerakki, bunday katta loyihalar nafaqat O'zbekistonda yoki O'rta Osiyoda yoki mintaqa davlatlarda, butun dunyoda bunday loyihalar sanoqli hisoblanadi. Albatta, bunday katta loyihani amalga oshirish uchun davlat rahbarining katta bir sa'y-harakatlari, siyosiy bir qarashlari juda ham muhim hisoblanadi. Va biz shu narsani xursand bo'layta olamizki, bizning prezidentimiz shunday o'zlarining sa'y-harakatlari bilan shunday katta loyihani amalga oshirishga juda katta yordam bermoqdilar. JTL texnologiyasiga asoslangan mega loyihalar dunyoda sanoqli. Ularning biri Janubiy Afrika Respublikasida joylashgan, yana biri Nigeriya davlatida va yana bittasi Qatarda. Demak, O'zbekistonda barpo etilayotgan JTL zavodi 4-chi hisoblanadi va e'tibor bering, aynan gazni qayta ishlash bo'yicha loyiha dunyodagi eng yirigi hisoblanadi. Soatiga 290 tonna, yiliga esa 3.6 milliard kub metr metan gazini qayta ishlash, chuqur qayta ishlash quvvatiga ega. Xo'sh, nima uchun biz O'zbek neft-gaz JTL zavodini sanoat giganti deyapmiz? Birgina qiyos, Qatardagi JTL texnologiyasi asosida faoliyat ko'rsatuvchi JTL zavodida bir yilda 1 million 200 ming tonna suyuq sintetik yonilg'i ishlab chiqariladi. Yoki Nigeriyadagi JTL zavodi 1 million 300 ming tonna sintetik yonilg'i ishlab chiqarish quvvatiga ega. Ezgu niyatlar bilan Oltin yo'l JTL deb nom berilgan zavod ishga tushgach, bu ko'rsatkich 1 million 500 ming tonnaga yetadi. O'zbekiston bozori uchun yangi, shu bilan birga o'ziga xos mahsulot 307.3 ming tonna aviakerosin, 724 4.6 ming tonna dizel yonilg'isi, 437.3 ming tonna nafta, 53.4 ming tonna suyultirilgan gaz ishlab chiqariladi. Eng muhimi, zavodning ishga tushirilishi hisobiga yiliga 1 milliard dollargacha neft xom ashyosi uchun kerak bo'ladigan valyutalar iqtisod qilinadi. Bu loyihaning noyobligi neftni va gazni qayta ishlash zavodlari uyg'unlashganini ko'rishingiz mumkin. Shortan gaz kimyo majmuasidan qabul qilinayotgan toza metan gazini avtotermik reforming jarayonida metanni molekula darajada parchalab tashlaymiz va bu parchalash oqibatida biz sintetik gaz mahsuloti olamiz. Sintetik gaz shunday mahsulotki, undan xohlagan neft-gaz mahsulotlaridan olishingiz mumkin. Ya'ni zavodning yarim qismi gazni qayta ishlash texnologiyasiga asoslangan, qolgan yarimi esa neftni qayta ishlash texnologiyasiga asoslangan hisoblanadi. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, Legodan yasalgan biror bir uyni biz bo'laklarga bo'lib tashlaymiz-da, keyin yana boshqacha shaklda o'sha Legon terib chiqamiz. Xuddi shunday bo'ladi. Xuddi shunday bo'ladi. Neft va gazni ham asosi uglevodorod hisoblanadi va uglevodlarni aytganda Legolarga, barchalarga bo'lib tashlab, undan xohlagan neft mahsulotimizni yasay olamiz. Xudo xolasa tushib ketsa, O'zbekistonimizga, iqtisodimizga juda katta hissasini qo'shishga men ishonaman. Umumiy qiymati 3.6 milliard dollardan ziyodni tashkil etadigan bu zavod o'z miqyosiga ko'ra nafaqat O'zbekistonda, balki butun mintaqadagi eng yirik investitsion loyihalardan biri hisoblanadi. Ushbu quvvat tabiiy gazni chuqur qayta ishlash imkoniyatlarini kengaytirish, uglevodorodlar importini keskin kamaytirishga qaratilgan. Yangi yirik loyiha ishga tushishi bilan O'zbekistonda yuqori texnologiyalarga asoslangan ishlab chiqarish majmuasi tashkil etiladi va uglevodorod xom ashyosini qayta ishlash yangi texnologik bosqichga chiqadi.
Nega loyihani ishga tushishi? Odamlar o'zini hayotida his qiladimi yo'q? Albatta, u his qiladi. Sababi mamlakatimizda yuqori sifatli mahsulotlar ishlab chiqarilish boshlaydi va zafrafkalarimizda yangi mahsulotlar paydo bo'lish boshlaydi. Agar bu loyiha ishga tushib ketsa, xudo xolasa, bizga hech qanday xomashyoni import qilishda hojat qolmaydi. Bir kun erta zavod ishga tushganda ham iqtisodimizga daromad olib keladi. Shu sababli har bir soatimiz, har bir kunimiz bizni hisoblangan. Biz albatta qo'limizdan kelgan barcha harakatlarni qilmoqdamiz zavodni tezroq ishga tushirish uchun. Bu ko'l biyobonlarda yoshligimizdan ko'p o'tganmiz. Qaqirayotgan cho'l edi. Mana bunday ulkan gigant imorat qurildiki, bu imoratni qurish ham har qanday davlatda, har qanday yurtboshining qo'lidan kelavermaydi. Buning uchun ham jasorat kerak, ishonch kerak. Mana bu katta ishonch, mana yangi O'zbekistonda dastlabki odimlari desak ham bo'laveradi. Endi bu imoratlar 1 yil, 2 yillik emas, kelajakni ko'zlab qilinayotgan ish. 7 o'lchab prezidentimizni bir kesgan obyektlardan bittasi deb tushunaman. Birinchi marta ko'ryapsiz-a? Aha. Yuragingizda nima bo'ldi? Yuragimdan haqiqatdan hozir O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni amalga oshirishiga imonim komil bo'lyapti. Nimaki rejalashtirilayotgan bo'lsa, hammasini amalga oshirish imkoniyati bor ekan. Dastlabki boshlangan vaqtlarda bu oxiriga yetmaydi deb qo'rqoqlik qilgan odamlar ham bo'lgan. Albatta. Lekin mana qarang, jur'at, hammasiga jur'at, qat'iyatlik. 1000 so'mlik tabiiy gaz yakunda 10000 so'mlik mahsulotga aylanadi. To'g'ri aytyapsiz. Aslida men iqtisodchi olimman. Biz gazni shunday qasiga chet ellarga shu hayda berardik. Qayta ishlashi ham, boshqasi ham qarangki, ular huzurini ko'rardi. Endi bu yerda qarang, klaster tizimi bu yerda xuddi paxtachilikdagidek, xuddi paxta misolida olganimizda ham paxta ham yetishtirardik, huzurini boshqa respublikalar, boshqa davlatlar ko'rardi. Buning ostida iqtisodiy samaradorligining hech bir cheki yo'qda. Cheki hisob kitobi yo'q. Iloyim bu yangi O'zbekiston uchun uzoq yillar xizmat qilsin. Prezidentimizni mana shu qilgan sa'y harakatlari yana ham kelajagimiz bundanda buyuqroq bo'lishiga ishonchim komil. Sremski JTLda ilk kunlardanoq bunyodkorlik ishlari shiddat bilan boshlandi. Kunlar tunga, kuzlar qishga ulansa-da ish sur'ati aslo pasaymadi. Hatto 2020-yildagi pandemiya ham bunyodkorlarning shaxtini so'ndira olmadi. Ayni damda gigant zavodning qurilishi hal qiluvchi bosqichga kirdi. Loyihaning bajarilish hajmi 96% ga yetdi. Bugungi kunda qurilish montaj ishlari bilan bir paytda zavodni ishga tushirish va sozlash jarayonlari parallel ravishda bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Yurtboshimiz o'z faoliyatini boshlaganlaridan keyin mana shu zavodni albatta ishga tushiramiz deb mana shu Qashqadaryoga kelgan vaqtlarda bir necha marta takrorlaganlariga guvoh bo'lganman. Xorijiy mamlakatlar bilan o'zaro aloqani mustahkamlab, mana shu investitsiyalar kiritishda yo'llarini topib shu zavodni ishga tushiryapti. Pandemiya sharofati bilan butun dunyoda ish to'xtagan bir vaqtda zavodni vaqtida ishga tushirishga harakat qilishdi. Bu katta jasorat. Bu zavod ham yurtboshimizni shijoati, g'ayrati tufayli deb bilaman. Mana shu zavodni ko'rganda doimo qanday qilib oliy o'quvga o'qishga kirganim esimga kelib qoladi-da. Shu bundan 60 yil oldin Samarqand davlat universitetiga o'qishga kiraman deb borganimda, bolalar qarasam gaplashib turibdi ekan. G'uzor degan joyda katta ximiyo zavodlar qurilar ekan. Ko'p odamlar ishlar ekan. Degandan keyin men ham bu g'uzor bizni rayonimiz bo'lsa o'shanga kirishim kerak ekan deb ximiyani tanlaganmiz. Lekin afsuski o'sha vaqtlarda zavodlar qurilmadi, sanoatga hech kim e'tibor bermadi. Shuning uchun o'qituvchi bo'lib qoldik. Lekin bitta narsadan xursandmizki, mana shuncha katta bir korxona barpo etilyapti. Nasib bo'lsa mana o'sha sintetik suv yoqilg'i ishlab chiqaradigan bu respublikamizda emas, balki shu yaqin atrofdagi mamlakatlarda yagona bir korxonani bunyod etilishi bu xalqimizni nafaqat shu ishlab chiqaradigan mahsulotlarga ehtiyojini qondiradi, balki bu yerga madaniyat olib keladi. Qurilayotgan JTL zavodi nafaqat mintaqamizda, balki dunyo bo'yicha ham bir unikal hisoblanadi. Zavodni o'ziga xosligi 24 ta davlatda 129 ta zavodda chiqariladigan eng zamonaviy yuqori texnologik jihozlardan foydalanadi. Atrof muhitga ham ishlayotgan ishchi xizmatchilarga salbiy ta'sirini keskin kamaytiradi. Bu bir. Ikkinchidan, yoqilg'i moylash mahsulotlarini tanqisligini yo'q qiladi yoki keskin kamaytiradi. Bu O'zbekiston iqtisodiyotidagi boshqa sektorlarga, plastmassa deysizmi, elektrotexnika deysizmi, boshqa shunga o'xshagan korxonalarni rivojlanishiga va undan tashqari yangilarning ochilishiga bevosita ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Haqiqatda gigant zavod. Ushbu zavod hududiga 11 mingdan ziyod texnologik qurilmalar joylashtirilgan va biz ushbu
qurilmalarning, metal konstruksiyalarning og'irligini hisobga to'pladigan bo'lsak, 40 ming tonnadan oshib ketadi. Tasavvur qiling, mana shuncha metal konstruksiyalarga Fransiyadagi mashhur Eiffel bashnasidan 4 dona qurish mumkin. Bu yerda uglevodorlarni parchalab tashlab, undan umuman boshqa neft mahsulot hosil qilish uchun albatta juda chuqur qayta ishlash texnologiyasi talab qilinadi. Ko'rayotganingiz Fischer-Tropsch reaktorlari deb ataladi. Bu zavodning yuragi sababi aynan shu yerda Fischer-Tropsch texnologiyasi asosida sintetik gazimiz sintetik neftga aylanadi. Shu sababli biz buni zavodning yuragi deb atadik bu apparatni. Bu zavod 3 ta litsenziyar texnologiya asosida qurilgan zavod hisoblanadi. Bular Sasol, Janubiy Afrika Respublikasidagi Sasol kompaniyasi, Daniya Respublikasidagi Haldor Topsoil kompaniyasi va Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli Chevron kompaniyalari hisoblanadi. Dunyodagi eng katta havo siquvchi kompressori joylashgan bu zavodimizda. Aynan havo qisish bo'yicha dunyoda katta kompressorlar ko'p, lekin aynan havo qisish uchun eng kattasi bu zavodda joylashgan hisoblanadi. Va yana bir jihati, bu zavodga kirayotgan hamma xomashyolar to'laqonli mahsulotga aylanadi va bu chiqindisiz ishlab chiqarish jarayoni deb bemalol aytsak bo'ladi. Bunday tarixiy voqealarda, gigant loyihalarda ishtirok etish har bir yoshning orzusi deb o'ylayman. Va albatta, mana shu tarixiy voqeani bir kichik bo'lsa-da bo'lagi bo'lganim uchun faxrlanaman. Men yaqinda JTL zavodida bo'ldim. JTL rahbariyati yaqinda JTLni ishga tushgandan keyingi taqdirini belgilash uchun o'zbek olimlari bilan hamkorlik doirasida tanlov e'lon qildi. Suhbatga chaqirishdi. Tanlovda yaxshi o'rin olgan bo'lsam kerak. Zavodga borib, to'g'risi hayron qoldim. Mana buni bunyodkorlik ishi desa bo'ladi. Kim men bilan suhbat qilayotgan deb kutib turdim. 6-7-da yosh mutaxassis keldi. Hayron qoldim, to'g'risi. Ingliz tilida xorijiy mutaxassislar bilan erkin ingliz tilida bahs qilyapti. Ko'zi yonib turibdi. Hali zavod ishga tushmasdan birinchi muammoni qo'yapti. Gazni qayta ishlagandan keyin chiqindilar hosil bo'ladi. Shu chiqindini qayta ishlab yana qanday tayyor mahsulot yaratsak bo'ladi? Eksport bob yoki aholimiz uchun. Farsayt texnologiya asosida zavodning 2050-yildagi kelajagini strategik bashoratlash. Shu yoshlarimiz farsayt texnologiyadan xabardor ekanligiga qoyil qoldim to'g'risi. Farsayt bu hali O'zbekistonga endi kirib kelyapti. Tex boshlari o'zini texini, texnologiyasini, texnikasini shunchalik kuchli yoddan bilib olganki, haqiqatan ham qoyil qolmay ilojimiz yo'q. Demak, zavod taqdiri ishonchli yoshlar qo'lda ekan. Demak, davlatimizning, prezidentimizning yoshlar borasidagi siyosati O'zbekistonda sanoatni rivojlantirish bu O'zbekiston iqtisodiyotini kelajagini belgilovchi asosiy omil ekanligi to'g'risidagi siyosati 100% to'g'ri ekanligiga professor olim sifatida tan berdim va qoyil qoldim. Ushbu mega loyihaning yana bir ahamiyatli jihati jahon bozorida eng arzon hisoblangan metan gazini qimmatbaho neft mahsulotiga aylantirish imkoniyati paydo bo'lmoqda. Dastlabki hisob-kitoblarga qaraganda JTL zavodining ishga tushishi evaziga uglevodorod xom ashyosining qo'shimcha qiymati kamida 2 baravarga ortadi. So what's making the Uzbek JTL project very unique is its size and its location. Loyihaning eng noyob jihati avvalo uning miqyosi. Bu majmuada dunyoda eng katta havoni tarkibiy qismlarga ajratadigan, haroratni avtomatik tarzda nazorat qiladigan texnologiya va reaktorlar o'rnatilgan. Bundan tashqari, geografik joylashuvini ham alohida ta'kidlash o'rinli. O'zbekiston mintaqa markazida joylashgan bo'lib, dengizga chiqish imkoni yo'q. Shuning uchun barcha butlovchi qismlar temir yo'l va avtomobil transport orqali yetkazib berildi. Tasavvur qiling, 2000 tonnadan ziyod hajmga ega ulkan reaktorlar ushbu maydonga o'rnatildi. Bunday yirik loyiha qurilishi tarixda ilk marotaba kuzatildi. JTL bu jahon darajasidagi tijorat loyihasi hamdir. Zavod kuniga 37 ming barrel suyuq yoqilg'i ishlab chiqaradi. Shu tarzda O'zbekiston dunyo miqyosida mazkur yo'nalishdagi yetakchi davlatga aylanadi. We keep all those benefits right here for Uzbekistan people. Ushbu mega loyihaning ishga tushishi bilan nafaqat mamlakatimiz energetik xavfsizligi ta'minlanadi, balki eng yuqori sifatdagi neft mahsulotlarini ishlab chiqarish imkon beradi. Masalan, tahlillarga ko'ra, ushbu zavodda ishlab chiqariladigan mahsulotlar Yevro 6 standartlarga bemalol javob berishi aniqlandi, ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari, yuqori texnologiyalar zavodni yashil ishlab chiqarish majmuasiga aylantirmoqda. Ya'ni ushbu zavodda ishlab chiqarish jarayonida tabiatga, ekologiyaga umuman chiqindi chiqmaydi. Oxirgi neft mahsulotlariga qo'yilgan talab Yevro 5 standart hisoblanadi. Va hozir dunyo bo'yicha tahlil o'tkazdik. Ko'rdikki, hamma jihatlardan, hamma parametr, hamma qo'yilgan talablar tomonidan bemalol sintetik mahsulotlarimiz hammasi Yevro 6 standartlariga to'laqonli javob bera oladi. Hattoki
Hattoki Yevro 6. Hali dunyoda qo'yilmagan talablarga ham biz oldindan tahlil o'tkazdik, albatta javob bera olaylik. AQShning Texas qishloq xo'jalik va mashinasozlik universitetining olimlari olib borgan izlanishlar natijasida shu narsa ma'lum bo'ldiki, jetel yoqilg'isini ishlatib chiqindi gazlarining emissiyasi sezilarli darajada kamayar ekan. Bu deyarli 30% ni tashkil qilar ekan. Bu dizel yoqilg'isini ishlatish, umuman bu sintetik yoqilg'ini ishlatish ham ekologik jihatdan juda kerakli yoqilg'i mahsulotlari hisoblanadi. Aviakerosin haqida gapiradigan bo'lsak, o'zimizga ma'lum, tashqi turizmni rivojlantirishga aviakerosinga ham talab katta hisoblanadi. Bu ham premium klassdagi aviakerosin hisoblanadi va buni keyinchalik ishlatish ustida hozir izlanishlar va o'rganishlar amalga oshirilmoqda. Bu zavod ishga tushsa, neft, kimyo klasterini ham amalga oshirish imkoniyati paydo bo'ladi. Albatta, albatta. Bizda zavodimizda sintetik naft mahsulot ham chiqadi. 437 ming tonna yiliga. Qo'shni zavod hisoblangan Shotland gaz kimyo majmuasini kengaytirish loyihasi olib borilmoqda. Hozir xomashyo sifatida bu naft mahsulotini jo'natishni rejalashtirilganmiz. Ko'zlangan maqsad polimer mahsulotlar, yuqori sifatli polimer mahsulotlar ishlab chiqarish hisoblanadi. Ya'ni biz tabiiy gazdan naft mahsulot ishlab chiqarish bu qo'shimcha, ya'ni ko'proq foyda olishga imkon beradi va bu naft mahsulotini keyingi loyihaga o'tkazish va u yerda qayta ishlab yuqori sifatli polimer olish esa yana 2 barobar undan ko'proq daromad olishga imkon beradi va albatta bu davlatimizning iqtisodiyotiga kuchli turtki beradigan lokomotiv desak bo'ladi. JTL loyihasi O'zbekiston yoshlariga xalqaro darajadagi tajriba va bilimlarni o'rganish uchun katta imkoniyatdir. Har tong uyg'onganimda yuragimda faxr bo'ladi. O'zbekiston JTL zavodida ishlayotganimdan faxrlanaman. Shu yerda 2018-yildan beri faoliyat yuritayotgan bo'lsak, 3 yil davomida biz uchun bu aziz joy, mundoqlar palasi o'zimiz uyimizdan ham ko'ra aziz bo'lib qolgan. Bu kabi ko'rib turgan texnologiyalaringiz dunyoda qo'l bilan sanagulik, ya'ni mintaqada oladigan bo'lsak, mintaqada yagona desa ham bo'ladi. 2 milliard dollarlik qurilmalarimiz bor, o'shani ishga tushirish bu o'zingizga yarasha mas'uliyati bor. Biz kabi yoshlar uchun eng katta ahamiyati tajriba bo'ladi. Bu dunyo masshtabidagi tajriba desa ham bo'ladi. Guvoh bo'lyapmiz. Mehnat qilayotgan kadrlarni ham aksariyati yosh mutaxassislar. Biz kadr tayyorlovini 2 yil bo'ldi boshlaganimizga. Bu yerda eng malakali, eng yuqori bilimga ega bo'lgan muhandislarni yig'ganmiz va jamoa hosil qilganmiz. 80% dan ko'prog'i 30 yoshdan yoshroq mutaxassislar hisoblanadi. Hammasi bilimga chanqoq, tirishqoq mutaxassislarimiz har xil chet el davlatlarida o'zini markaz oshirib kelgan. Qatar davlatida Orex GTL zavodi bor. Va u yerga biz 25 kishidan iborat mutaxassislarimiz bilan borib, malaka oshirib kelganmiz. Bo'layotgan texnologik muammolarni o'rganganmiz va bu loyihada bu kamchiliklar bartaraf, to'laqonli bartaraf etilgan. Loyiha jarayonida bu kamchiliklarni to'g'irlab ketganmiz. Bu korxonani hozirdan qadami juda qutlug' keldi. O'zbekistonning iqtisodiyotini yana bir pog'adaga ko'tarish uchun katta loyiha amalga oshirilmoqda hozirgi kunda. Korxona tomonidan bizga bo'lgan e'tibori biz his qilishni boshladik. Bizani bitiruvchilar bilan ular hozirdan suhbat o'tkazishni boshlashdi. 2 oy oldin suhbat o'tkazgan bo'lsak, bitiruvchilarimizdan bir qismini saralab olishdi. Ilmiy tadqiqot ishlari bilan shug'ullanayotgan doktorantlarimiz bor, PhD doktorantlarimiz bor. Ilm fan bilan shug'ullanayotgan professor o'qituvchilar bor. Ularga ham sharoit yaratib berishyapti. Aytishdiki, ilm fan bizga birinchi o'rinda turadigan narsa. Ilm fanni rivojlantirishga biz mablag' ajratishga tayyor biz. Bizda bir qancha yo'nalishda ilmiy tadqiqot ishlari uchun talab bor. Shu talab bilan ishlaydigan bo'lsa, biz mablag' bilan ham sharoit bilan ta'minlab beramiz deydi. Zavod qurilyapti. Bu o'z-o'zidan bo'layotgan narsa emas. Bunga juda katta sabr, katta kuch, katta matonat kerak. Prezidentimizni mana shu kecha kunduzda bu zavod qurilishini tezroq tugallab, ishga tushirish mamlakatimizni davnaqi uchun qo'yilgan dadil bir qadam deb hisoblayman. Hozir mana shu qurilayotgan JTL sintetik yoqilg'i ishlab chiqaradigan zavodni bitgandan keyingi holatini, rasmini ko'rdim. Qani agar men hozir yosh bo'lsam-da, shu zavodga ishga kirsam-da, ishlasam. Mana shu menda juda kuchli bir motivatsiya uyg'otdi. Shuni rasmini o'zi menda. Rasmini o'zi shunchalik darajada. Xuddi shu zavodga ishlagim kelib ketdi men. Mamlakatimizdagi mana bunday katta o'zgarishlarni ko'rib, odam yoshargisi va yana ishlagisi kelaveradi. Niyatimning xolisligi shu zavodning qurilishida noldan boshlab, men o'g'lim qurilishida ishtirok etyapti. Inter Engineering kompaniyasi hisobida. O'g'lim bilan suhbatlashganimda dada deydi. Shunday kunlar keladiki deydi. Bizni mutaxassislarimiz chet elga borib mana shunday zavodlarni qurib beradi kerak bo'lsa deydi. Chet eldan kelib ishlayotganlarga nisbatan ustunlik tomonlari juda ko'p bizlarni o'sha mutaxassislarimiz deb o'zaro suhbatlarda gapiradi. Iloya, mana shu kunlarga yetaylik tezroq.
bizni mutaxassislarimiz, o'z mahalliy o'zbek mutaxassislari, neft-gaz mutaxassislari chet ellarga borib, ularga o'rgatib, mana shunday zavodlarning qurilishini tarafdori. Mamlakat neft-gaz tarmog'ida yangi davr. JTL O'zbekiston. Ushbu strategik loyiha bilan mamlakatimiz energetika tarixida ilk bor yuqori sifatli sintetik yoqilg'i ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. Agar buni raqamlarga chaqsak, yiliga gigant zavodda 7.8 trillion so'mlik yangi turdagi neft mahsulotlari ishlab chiqariladi. Bu esa iqtisodiyotning barqarorligini mustahkamlaydi. Xalqimiz farovonligi uchun muhim zamin bo'lib xizmat qiladi. Qashqadaryoda O'zbekiston GTL zavodi qurib yetkazilishiga uyg'un tarzda yana bir xushxabar tarqaldi. Endi Buxoro viloyati raqamati 2.8 milliard AQSh dollariga teng bo'lgan gaz kimyo majmuasi barpo etiladi. MTO, ya'ni metanoldan olefinlar texnologiyasiga asoslangan yangi gaz majmuasi mahalliy xomashyo asosida ishlaydi. Bu esa yuqori qo'shimcha qiymatga ega bo'lgan eksportga yo'naltirilgan gaz kimyoviy mahsulotlarini ishlab chiqarish orqali tabiiy gazni monetizatsiya qilish imkonini beradi. Ta'kidlanishicha, loyiha kelajakda gaz kimyo klasterining asosiy qismiga aylanadi. Unga maxsus iqtisodiy zona maqomi beriladi va bu Markaziy Osiyoda e'tibor qiling, birinchi tajriba bo'ladi. Qurilish ishlari tugagandan so'ng yangi olefin ishlab chiqaruvchi zavod 1,5 milliard kubometr tabiiy gazni qayta ishlashi kutilmoqda va dunyo iqtisodiyotining ko'plab sohalarida qo'llaniladigan yuqori sifatli polimerlarni yiliga 720 ming tonna miqdorda ishlab chiqarishi kutilmoqda.